Assalamu alaikum. Virtual dersi hoş geldiniz. Bu dersimizde git bilen amali meşgulat otkızamız. Evvela git dasturunu internetten yükleb alıp kompüterimizde örnet alalımız. Git'ni yükleb alıştığı için git.scm.com saytına giremiz. Ve şu yerde download tugmasını basamız. Yani git'ni yükleb alışı başlayıp yuvarıldı. Ve ko'rib turganimizdek uni hajmi taxminan 43.5 MB ekan. Mana dasturimiz yuklab bo'lindi. Uni ishga tushiramiz. Git dasturini o'rnatish juda oson. Next next ni bosib, finish ni bosamiz. Install bosamiz. Dastur o'rnatilyapti. Mana git dasturi o'rnatib qo'yildi. Finish bosamiz. Endi keling uni o'rnatilganligini sinab ko'ramiz. Demak, CMD ni ochamiz, command promptda va u yerda git deb buyruq beramiz. Agar ushbu buyruq natijasida git dasturi haqida ma'lumot ko'rsatilsa, demak, ushbu o'rnatishimiz muvaffaqiyatli bajarilgan bo'ladi. Ko'rib turganimizdek, git CMDda ishlovchi dastur ekan. Ba'zi dasturchilar git bilan aynan CMD orqali buyruq berib ishlashga o'rganib qolishgan, ayniqsa Linuxda ishlovchi dasturchilar. Ba'zi dasturchilar esa, shu jumladan o'zim ham git bilan ishlashlik uchun client dasturidan foydalanishni tezroq va qulayroq deb o'ylayman. Git bilan ishlovchi client dasturlari juda ko'p. Git client dasturi bu git buyruqlarni foydalanuvchi interfeysi orqali bajarishga imkon beruvchi dastur. Git klientlarni gitni saytidan GUI degan alohida bo'limidan ko'rishimiz mumkin. Demak, downloadsning ichidagi GUI clients bo'limini bosamiz. Mana ko'rib turganimizdek, bu yerda bir qancha git bilan ishlovchi client dasturlari keltirilgan. Shaxsan men o'zim 400 git dasturidan foydalanaman. Mana 400 git. Bu yerda o'sha 400 gitni veb saytiga havola keltirilgan. Unga kiramiz. 400 gitning qulayligi u Windows Shell'ga integratsiya qilinganligida. Ya'ni papkada 10 tugmani bosganimizda chiquvchi kontekst menyusida 400 gitning menyulari bo'ladi. Working directory bilan ishlashda mana shu menyular juda qo'l keladi. Keling, hozir uni ham yuklab olamiz. Demak, download tugmasini bosamiz. Bu yerdan Windows'ni tanlashimiz kerak, 32 yoki 64 bitligini. 64 bosaman. Mana yuklash boshlab yuborildi. Taxminan 18.7 MB. Endi uni ochamiz. 400 gitni o'rnatish ham juda oson. Next next finish qilib ko'rib turganimizdek, mana kompyuterimda u oldindan o'rnatilgan edi. Shuning uchun modify qilib qo'ya qolaman. Next. Install bosamiz. Mana dasturni o'rnatishi muvaffaqiyatli bajarildi. Sizlarning holatingizda uni birinchi marta o'rnatganingizda qo'shimcha birinchi marta sozlash oynasi ochilishi mumkin. U yerda faqatgina username va emailni kiritib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Finish bosamiz. Endi keling, masalan, mana shu downloads papkasining ichida o'ng tugmani bosamiz. E'tibor bering, bu yerda context menyuda git clone va git create repository here degan yangi bo'limda paydo bo'lgan. Bundan tashqari 400 git degan menyu ham turibdi. Settings'ni bosadigan bo'lsak, 400 gitni sozlashlar oynasi ochiladi. Bu yerda o'sha har xil 400 gitga tegishli bo'lgan sozlashlar boshqarishimiz mumkin. Git degan bo'limga o'tib, bu yerdagi name va email degan joyda o'sha o'z ismingizni va email manzilingizni kiritib qo'yishingiz kerak. Mana 400 gitni ham o'rnatib qo'ydik. Endi 400 git bu client dasturi.
Loyihamiz kodlarini joylashimiz uchun bizga endi git server kerak bo'ladi. Internetda ishlovchi git server xizmatini taqdim etuvchi servislar talaygina. Ularning eng mashhurlari bu GitHub, GitLab va Bitbucket saytlari. Undan tashqari git server dasturini o'zingizning tarmoqdagi serverga ham o'rnatib, undan lokal tarmoqda foydalanishingiz mumkin. Ya'ni ular uchun internetga ulanish talab etilmaydi. Barcha repozitoriylar o'zingizning lokal serverda joylashgan bo'ladi. Bunday bepul git server dasturlaridan eng mashhurlari ular GitLab'ning self-managed degan community edition versiyasi, Bonobo git server va GitStack dasturlari. Biz loyihamiz uchun GitHub'dan foydalanamiz. Ya'ni alohida git serverdan foydalanib o'tirmaymiz. Endi keling GitHub haqida to'xtalib o'tamiz. GitHub Git versiya boshqaruv tizimidagi repozitoriylar hosting xizmatini taqdim etuvchi veb portal. U yerda asosan kompyuter dasturlari saqlanadi. GitHub Gitga tegishli bo'lgan barcha xususiyatlar, ya'ni taqsimlanganlik, branchlar bilan ishlashlik kabi xususiyatlarni xizmat sifatida taqdim etadi. Shu bilan birga GitHubni o'ziga xos bo'lgan code review uchun ishlatiluvchi pull request, loyiha boshqaruv uchun ishlatiluvchi issue va tasklar, kod dokumentatsiyasi uchun wiki pages kabi xususiyatlari bor. O'tgan yili GitHubni Microsoft sotib olgan edi va o'tgan haftada ajoyib yangilik bo'ldi. Ya'ni GitHubda endi cheklanmagan miqdorda private, ya'ni shaxsiy repozitoriylar ochish imkoniyati mutlaqo bepul bo'ldi. Oldin bu imkoniyat pullik edi. Ya'ni agar siz loyihangiz kodlarini GitHubda bepul saqlamoqchi bo'lsangiz, ularni faqatgina public repozitoriyda saqlashingiz kerak edi. Bu degani loyihangiz ochiq kodli bo'ladi. Ya'ni loyihangiz kodlarini xohlagan odam ko'ra olishi mumkin edi. Hozir esa xohlagan dasturchi GitHubda bepulga xohlagan miqdorda private repozitoriyda ham ochishi mumkin. Keling GitHub saytidan yangi repozitoriy ochishni o'rganamiz. Demak, brauzerni ochib, github.com ga kiramiz. U yerda agar ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, sign up qilib ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun username, email va parol kerak bo'ladi. Bu yerda ro'yxatdan o'tish jarayoni xuddi boshqa saytlar kabi qiyin joyi yo'q. Mani u yerda akkauntim bo'lganligi uchun sign up o'rniga sign in qilaman. Ya'ni o'zimning akkauntim bilan saytga kiraman. Demak, login sahifasiga kirib, email va parolni kiritib, sign in qilasiz. GitHubga kirishimiz bilan, demak, chap tomonda bizani repozitoriylarimiz ko'rsatiladi. Yangi repozitoriy tuzishlik uchun ushbu new tugmasini bosamiz. Demak, owner degan joyda sizni GitHubda ro'yxatdan o'tgan nomingiz ko'rsatiladi. Undan keyin repository name'ga o'sha yangi tuzilayotgan repozitoriyni nomini kiritishimiz kerak. Keling unga quiz deb nom beramiz, ya'ni loyihamizning nomini. Description degan joyga mana shu repository saqlanuvchi loyiha haqida ma'lumot kiritiladi. Bu narsa optional, ya'ni ixtiyoriy. Undan keyin public va private opsiyalar yordamida repozitoriyni ommaviy yoki shaxsiy ekanligi aniqlanadi. Public repozitoriyni hamma ko'ra oladi, ammo kim undagi kodni o'zgartira olishini o'zingiz boshqarasiz. Private repozitoriyni esa kim ko'ra olishi va kim o'zgartira olishini ham o'zingiz boshqarasiz. Public qoldiramiz. Initialize this repository with readme'ni bosib qo'yadigan bo'lsak, ushbu repository git serverda init qilib qo'yiladi va u yerga o'sha readme fayli ham qo'shib qo'yiladi. Readme'da mana shu repository saqlanuvchi loyiha haqida ma'lumot yozilishi kerak. Qachonki foydalanuvchi brauzerdan sizni o'sha GitHubdagi repozitoringizga kirsa, unga bosh sahifada mana shu readme'dagi ma'lumot ko'rsatiladi. Shuning uchun uni yaxshilab yozishimiz kerak. Ularning ostida ikkita drop down bor.
Ya'ni git ignore va license. Demek license bosadigan bo'lsak, mana shu loyihamizni litsenziyasini tanlashimiz kerak. Ya'ni loyihamiz qaysi litsenziya asosida tuziladi? Kerak bo'lmasa, nolni tanlab qo'yamiz. Undan keyin loyihamizni dasturlash tili yoki muhitiga qarab, bu yerdan o'sha git ignore faylni turini tanlashimiz kerak. Endi biz asosan loyihamiz Visual Studio bo'lganligi uchun keling Visual Studio'ni tanlab qo'yamiz. Git ignore fayli bu shunday faylki, unda loyihamiz papkasida joylashgan, ammo gitda saqlanishi kerak bo'lmagan fayllar va papkalar nomi bo'ladi. Ya'ni dasturimiz source kodlari asosan text fayllardan iborat bo'ladi. Versiya boshqaruv tizimi ham aynan text fayllar bilan ishlashlik uchun mo'ljallangan. Masalan, Visual Studio loyihasi joylashgan papkada bin, debug, release degan binary fayllar joylashuvchi papkalar bo'ladi. Ularni tabiiyki git repozitoriyasida saqlamasligimiz kerak. Chunki dastur kompyuterda kompilyatsiya qilinganda natija har xil bo'lishi mumkin. Dasturning kodi esa har doim bir xil. Bundan tashqari binary fayllarni repozitoriyda saqlashlik uchun ancha joy talab etiladi. Shuning uchun repozitoriyda iloji boricha faqatgina loyihamizning source kodlarini saqlab, boshqa ortiqcha fayl va papkalarni git ignore'ga yozib qo'yishimiz kerak. Mana ekranda git ignore fayliga misol ko'rib turibmiz. Git ignore'da keltirilgan fayllar repozitoriyda ignore qilinadi, ya'ni inobatga olinmaydi. Misol uchun mana SUO yoki user extensioniga ega bo'lgan fayllar nomi har qanday bo'lishiga qaramasdan ular repozitoriyga yozilmaydi. Bundan tashqari debug, release, debug public, x86-64 build degan papkalar ham repozitoriyga qo'shilmaydi. Keyin mana ko'rib turganimizdek NuGetga tegishli bo'lgan papkalar, fayllar shular jumlasidan. Saytga qaytamiz va oxiri create repozitoriyni bosamiz. Mana yangi repozitoriy tuzib qo'yildi. Demak, manzilini ko'rib turibmiz. Repozitoriyimizda ikkita fayl bor. Hozircha git ignore va readme fayli. Yuqorida commit, branch, releases va contributor bo'limlari bor. Agar commitga kiradigan bo'lsak, mana shu repozitoriyga bo'lgan commitlar ro'yxati ko'rsatiladi. Ko'rib turganimizdek, menda hozir bitta commit bor. Ya'ni hozirgina 31 sekund oldin mana shu repozitoriyni initializatsiya qilgan vaqtimda readme va git ignore fayllari unga commit qilib qo'yildi. Agar o'sha commitni nomini bosadigan bo'lsam, mana u fayllarni ko'rib turibmiz. Orqaga qaytamiz. Yana orqaga. Demak, branch joyida mana shu repozitoriyni branchlari ro'yxati keltirilgan. Hozircha bilishingiz kerak bo'lgan narsa master branch, ya'ni har qanday git repozitoriyasida asosiy branch master branch hisoblanadi. Bundan tashqari qo'shimcha branchlar ham bo'lishi mumkin. Ya'ni dasturchilar dasturni har xil yangi xususiyatlari ustida ishlayotganlarida ular o'zlariga alohida branch ochib olib, ularni o'zgarishlari faqat o'sha branchdagina bo'ladi. Keyin ularni branchidagi o'zgarishlarni master branchga olinadi alohida. Keyingi narsa releases, ya'ni bu loyiha hali release qilinmagan, shuning uchun 0 turibdi. Contributor, ya'ni mana shu loyihaga kodlarni commit qilgan dasturchilar ro'yxati contributorsda ko'rsatiladi. Ya'ni o'zlarini hissasini qo'shgan dasturchilar contributorsda ko'rsatiladi. Orqaga qaytamiz. Endi bu yerda mana shu repozitoriyda saqlanuvchi fayllar ro'yxati ko'rsatilyapti va uni ostida hozirgina o'zimiz qo'shgan o'sha readme faylini kontenti ko'rsatilyapti. Endi xohlasak, mana shu GitHubni o'zidan ham fayllarga o'zgartirish kiritishimiz mumkin. Ya'ni fayl tanlab turib, bu yerda edit tugmasini bosib yoki create new file qilib, upload file qilib, repozitoriy bilan to'g'ridan-to'g'ri GitHubni interfeysidan ham ishlashimiz mumkin.
Odatda dasturchi git repozitoriyasini URL'ini olib, o'z kompyuteriga uni klon qilib olib, keyin o'sha o'zidagi lokal repozitoriyadan ishlaydi. Demak, buning uchun ushbu klon or download tugmasi bosiladi. Ko'rib turganimizdek, mana bu yerda mana shu repozitoriyimizda git URL manzili ko'rsatilgan. Ushbu repozitoriy bilan ishlashning bir necha xil yo'llari bor. Agar ushbu open in desktopni bosadigan bo'lsak, ko'rib turganimizdek, kompyuterimizga o'rnatilgan git bilan ishlovchi client dasturi ochilishi haqida ma'lumot ko'rsatilyapti. Bizning holatda bu 400 git. Uni bosadigan bo'lsak, URL avtomatik tarzda qo'yildi va bizga o'sha repozitoriyni lokal kompyuterdagi ushbu papkaga klon qilish taklif etilyapti. Demak, papkani bu yerdan ko'rsatib olishimiz mumkin. Va OK'ni bosadigan bo'lsak, 400 git borib, mana shu URL'dan gitni lokal kompyuterga, mana shu papkaga klon qilib oladi. Keling, boshqa opsiyalarni ham ko'rib chiqamiz. Yana buni bosamiz. Klon qilishning yana bir yo'li, ushbu URL'ni kopiya qilib olamiz va diskka kiramiz. Buning uchun kerakli papkaga o'tib, o'ng tugmani bosamiz va u yerdan git klonni tanlaymiz. Uni bosadigan bo'lsak, xuddi o'sha boyagi oyna ochiladi. Faqat bunisini farqi, boya directory'ni o'zimizni tanlashimiz kerak edi. Bu safar esa shu o'ng tugmani bosgan directory'imizni pazi directory joyiga yozib qo'yiladi. Keling, uni hozircha alohida papkaga olib turamiz. Buni sababi bizga backend bilan frontend papkalarining ichida loyihalarimizni tuzib qo'ygan edik o'tgan darsda. Agar hozir uni quiz papkasini o'ziga klon qiladigan bo'lsak, xato chiqadi. Chunki bu papkamiz bo'sh emas. Shuning uchun keling, uni oldin alohida boshqa papkaga olamiz. Hozircha OK bosmay turamiz. Saytga o'tib yana boshqa opsiyalarni ko'ramiz. Demak, agarda Open in Visual Studio ni bosadigan bo'lsak, mana shu gitni URL'i Visual Studio ichidagi git klienti yordamida ochiladi. Visual Studio 2017 ni o'zini git klienti bor. ID ni ichiga integratsiya qilingan. ID ni ichidan chiqmasdan turib bemalol loyihani kodlari bilan git bilan ishlashingiz mumkin. Va oxirgi opsiya download zip tugmasini bosadigan bo'lsak, mana shu repozitoriyni hammasi zip fayl ko'rinishiga keltirib saytdan yuklab olinadi. Endi keling, boyiga oynaga qaytamiz va loyihani quiz papkasiga klon qilib olamiz. OK bosamiz. Mana loyiha klon qilib qo'yildi. Close bosamiz va boyiga papkaga o'tamiz. Ikkinchisida quiz degan papkaga klon qilgan edik. Mana ko'rib turibmiz. Demak, natijada papkamiz ichida nuqta git degan papka paydo bo'ldi. Bu o'sha men boya sizlarga aytgan gitni o'zini fayllari, ma'lumotlar ombori va hokazo. Undan keyin o'sha boyagi saytda ko'rgan ikkita fayl bu yerda turibdi. E'tibor bering, har bir faylning yonida yashil rasmcha turibdi. Bu degani repozitoriyadagi fayllar bilan ushbu papkadagi fayllar bir xil. Mana repozitoriyimiz klon qilindi. Eng yuqoridagi papkada ham o'sha yashil rasmchani ko'rishimiz mumkin. Keyingi darsimizda 400 git dasturi bilan yanada ko'proq ishlaymiz va kodlarimizni commit qilish, pull qilish, push qilish va boshqa xususiyatlarini ko'rib chiqamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.